mavzudan uzoqlashmaymiz endigi lavhamiz qiziltepa tumanidan tayyorlangan bo'lib unda ham umumta'lim maktabining moddiy texnika bazasini yaxshilashga qaratilgan e'tibor haqida so'z boradi ta'lim muassasalarida o'tilayotgan dars sifatini yaxshilashda o'quvchilarning bilim va ko'nikmalarini oshirishda albatta zamonaviy usullar multimedia vositalarining o'rni alohida shu bois o'zbekiston respublikasi iqtisodiyot va moliya vazirligi hamda birlashgan millatlar tashkiloti taraqqiyot dasturining qishloq joylarini barqaror rivojlantirish qo'shma loyihasi doirasida islom taraqqiyot banki va opek xalqaro taraqqiyot fondi mablag'lari hisobidan qiziltepa tumani varozun mahalla fuqarolar yig'indagi 18 umumta'lim maktabiga 16 dona zamonaviy kompyuter jamlanmasi interaktiv doska hamda qo'shimcha qurilmalar topshirildi bularni barchasi chekka hududlarda qishloq hududlarida yashaydigan o'quvchilarga ham zamonaviy it bilimlarini olish ular bilimlarini oshirish maqsadida taqdim qilindi o'ylaymizki loyihamiz dasturida berilgan bu imkoniyatdan o'quvchilarimiz samarali foydalanadi va o'zlarini maktablari mahallalari tumanlarini nomini it sohasida bo'ladigan musobaqalarda munosib ishtirok etishadi va katta yutuqlarga erishadi degan umiddamiz ta'lim sifatini oshirish bugungi kun talabi bu jarayonda samarali usullar qo'llanilayotgani bois o'quvchilarning fan olimpiadalari xalqaro olimpiadalarda erishayotgan yutuqlari va oliy ta'limga kirish ko'rsatkichi ham oldingi yillarga nisbatan ancha yuqori mazkur muassasada ham bugungi kunda 585 nafar o'quvchi ta'lim oladi o'tgan o'quv yilda maktabning 51 nafar bitiruvchisidan 22 nafari oliy o'quv yurti talabasi bo'lgan edi endilikda zamonaviy jihozlar ko'magida ushbu ta'lim maskanining bu boradagi yutuqlari salmog'i oshadi men o'n sakkizinchi maktabning yettinchi a sinfida o'qiyman bizga keltirilgan kompyuterlar juda zo'r ekan zamonaviy men dasturlash vizual studiya kod dasturidan foydalanaman men kelajakda o'zbekistonga munosib yetuk dasturchi bo'lishni istayman sifatli ta'lim yorqin kelajak poydevori bugun ana shu asosni mustahkamlashda bu kabi maqsadli jarayonlar va e'tibor o'ziga xos ahamiyatga ega